Assalomu alaykum. Xalqimiz, terakka qiziqqanlar, sog' salomatmisizlar? Yaxshi dam ollaringmi? Ertalabda mana, xudo xohlasa, yog'ochlar oramiga keldik. Qanaqa yog'ochlar kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma yog'ochlarimiz bor. 4 metrlik g'o'la o'tin deysizmi, обрезной narsalarmi? Ha. Xudo xohlasa, hamma yoqdan bor. Nima kerak bo'lsa. Tarafda ham bor, bari vassalik tilib qo'yilgan обрезной 3 metr, 4 metr, 5 metrlik. Yumaloq to'sinlar 3 metrdan tortib 6 metrgacha bor. G'o'la заказ qilaman desalaring, g'o'lalar ham bor. Bursan qilib beraveramiz xohlasalaring. Nima kerak bo'lsa, hamma mahsulotimiz bor. Xizmatdamiz. Aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqamimiz 94lik 154 58 68.